Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Sizlarga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Insoniyatni oldida turgan eng katta xavflardan biri nima deb o'ylaysiz? Sizning fikringiz nima? Bu haqda sharhlarda yozib qoldiring. Bugun ham ana shunday xavflardan biri to'g'risida gaplashib o'tamiz. Bu plastmassa idishlar tarkibida mavjud bo'lgan bisferol A moddasi haqida. Ma'lumki, plastmassa idishlar tarkibida oq granula ko'rinishidagi bisferol A moddasi qo'shiladi. Bu o'sha plastmassa idishlar tarkibiy qismi hisoblanadi va bu inson organizmida ko'pgina kasalliklarga sabab bo'ladi. Bu to'g'risida, ya'ni bisferol A ning inson organizmiga zarari to'g'risida Amerikaning FDA tashkiloti 2010-yilda ma'lumotlar berib boshlagan. Lekin plastmassa idishlar tarkibidagi ushbu modda miqdorining kamligi insonga salomatlik jihatdan zarar yetkazmaydi deb butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti shunday fikrga kelganligi sababli hozircha ushbu mahsulotni plastmassa idishlar tarkibida taqiqlashga astoydil kirishilgani yo'q, lekin o'sha FDA tashkiloti, ya'ni oziq-ovqat mahsulotlari hamda dori vositalarini nazorat qiluvchi tashkilotning tavsiyasiga ko'ra ushbu modda tutuvchi, ya'ni bisferol A moddasi tutuvchi uchun plastmassa idishlarni ishlatishdan saqlanishni tavsiya qiladi. Bu modda nimaga sabab bo'ladi? Bu birinchi o'rinda endokrin kasalliklarga sabab bo'ladi. Xususan qandli diabetga sabab bo'ladi. Ikkinchi o'rinda yurak qon tomir tizimi kasalliklariga, qon bosimi oshishi, infarkt, insultlargacha borishi mumkin va eng muhim, eng yomon asoratlardan biri bu albatta o'sma kasalliklarini keltirib chiqarishdir. Ma'lumki, bisferol moddasi bu kanserogen modda hisoblanadi, ya'ni o'sma keltirib chiqaruvchi modda hisoblanadi. Bundan tashqari ushbu modda ayollarda mavjud bo'lgan estrogen gormonlariga o'xshaganligi sababli bular bisferol organizmiga tushganda estrogen retseptorlarini bloklab oladi, ya'ni u joyga borib o'rnashib oladi. Natijada ayolda o'zini estrogen ta'sir ko'rsata olmay qoladi organizmda va estrogen yetishmasligi bilan bog'liq bo'lgan bosh miya kasalliklari, autizm, Alzheimer kabi kasalliklar, bundan tashqari bundan boshqa shu estrogen yetishmasligi bilan bog'liq bo'lgan holatlar kelib chiqadi. Bu estrogen yetishmasligini Klimaxga oid temamizda batafsilroq aytib o'tgandik. Zarurat bo'ladigan bo'lsa, o'sha videoni ham ko'rib, bemalol tanishib chiqishlar mumkin. Linkini opisaniyada, shu videoni opisaniyasida qoldirib qo'yaman. Endi bisferol moddasiga qaytadigan bo'lsak, kun davomida, ya'ni kunda plastik idishdan suv ichuvchi odamlar qon tarkibida bisferol moddasining bo'lish ehtimoli 69%ga baland. Ya'ni har kuni plastik idishlardan suv ichib yuruvchi, plastik idishlardan foydalanib yuruvchi odamlarda ushbu modda uchraydi deb bemalol ayta olamiz. Bundan tashqari, bisferol moddasi konserva idishlarda ham bo'ladi, ya'ni konserva idishlarning germetikligini ta'minlash maqsadida ichki tarafidan epoksid smolasi surtiladi. Ushbu epoksid smolasi tarkibida ham bisferol moddasi ko'p miqdorda bo'ladi va havo isigan sari konserva mahsulotlari issiqda qolsa, ushbu modda oziq-ovqat tarkibiga ajralib chiqadi. Shu sababli issiq sharoitda saqlangan yoki odatiy xona haroratida saqlangan konserva mahsulotlarida tarkibida bisferol moddasi 72%gacha uchrasa, muzlatilgan holatlarda bu 8%, 10% atrofida uchraydi. Ya'ni muzlatilgan holatda buni ajratib chiqish qiyinroq bo'ladi. Xususan ishlab chiqaruvchilarda shunday fikr borki, plastmassa idish tarkibida bisferol bo'lgani bilan bu oziq-ovqat tarkibiga o'tmaydi degan fikr bor. Bu temperatura rejimini saqlash bilan bog'liq, ya'ni ularning fikricha plastmassa idishda issiq holatda saqlanmaydi ovqat. Ya'ni bisferol moddasini oziq-ovqatga ajratib chiqish uchun issiqlik kerak. Lekin siz, biz bilmaymiz, o'sha baklashkada turgan suvlar bormi yoki boshqa plastmassa idishlarda saqlanib turgan ovqat mahsulotlari yoki suvlar ochiq havoda, issiqda, yozda 50 daraja, 60 daraja issiq bo'ladi, obdoda qolib ketishi mumkin yoki quyosh to'g'ridan to'g'ri tushadigan joyda turib qolishi mumkin yoki xonalarning ichida ham, magazinlar, pech sathlarida ham harorat 40-50 darajaga chiqib ketadi. Bunday paytda uning tarkibida bisferol bemalol o'sha oziqa yoki o'sha suv tarkibiga o'tib ketishi mumkin. Aynan shu sababdan ham AQShda bisferol moddasi bo'lganligi sababli bolalarga sovg'ich berish ushbu modda bo'lgan tarkibida va plastik idishlardan ovqatlanish taqiqlangan. Ya'ni bolalarga o'tmaslik uchun
shunday kelishuv bo'lgan ularda. Bundan tashqari kalamushlarda o'tkazilgan tekshiruvlarda homilador holatdagi kalamushga bisferol moddasi berilganda keyinchalik uni tug'ilgan homilasida ham qon tarkibida bisferol moddasi borligi aniqlangan. Ya'ni bundan xulosa bo'lganki, ona qoni tarkibidagi bisferol moddasi miqdoriga ko'proq bo'ladigan bo'lsa, bu bolaga o'tib ketadi va bolada ham kanserogenlik ta'sirini yuzaga keltirish mumkin. Ya'ni siz, ya'ni ona doimiy ravishda plastik idishlardan foydalanib, doimiy ravishda plastik idishlardan suv ichib yurgan holatda uning bolasida ham rak kasalligi uchrash ehtimoli yuqori bo'ladi. Endi bisferol moddasi yo'q plastmassa idishlar ham bormi degan savol kelib chiqishi tabiiy. Albatta, bunday idishlar ham bor. Ma'lumki, plastmassa idishlarni uning tarkibiga qarab markirovka qilinadi, ya'ni belgilab qo'yiladi. Bisferol moddasi ushbu idishlarning markirovkasida BPA shaklida yoziladi. Agar buning tarkibida bisferol bo'lmaydigan bo'lsa, free BPA deb belgilab qo'yiladi, ya'ni bisferoldan xoli idish degan ma'noda. Bunday idishlar polipropilendan qilinishi mumkin, yuqori bosimda polipropilendan qilinishi mumkin, poliesterdan qilinishi mumkin, umuman bisferol tutmaydigan boshqa kimyoviy moddalardan ham qilish mumkin. Bular tegishli tarzda PP, PA, HDPP kabi markirovkalar bilan belgilab qo'yiladi. Lekin unutmangki, ushbu moddalar ham tarkibida bisferol tutmagani bilan uzoq vaqt ishlatish, ushbu moddalardan tuzilgan idishlarni uzoq vaqt ishlatish inson organizmiga zararli ta'sir qiladi. Bundan tashqari eng katta bizda keltiradigan zarar joyimiz bu aynan bisferol tutuvchi idishda mikrovolnovkaga qo'yib turib, ya'ni mikroto'lqinli pechda ovqatni isitishimiz. Aytib o'tdik, issiqlikda bisferolni ajratishi oziq-ovqatga o'tishi oson bo'ladi. Biz mikroto'lqinli pechda isitish orqali ovqatimizni zaharlab, zararlab yeyapmiz. Shu sababli mikroto'lqinli pechda ovqat isitishga to'g'ri keladigan bo'lsa, shishali yoki keramik idishlardan foydalanish maqsadga muvofiq. Va umuman kundalik hayotda ham farfor, shishali, keramikali boshqa tarkibga ega bo'lgan idishlardan foydalanganligingiz maqsadga muvofiqroq sanaladi. Narsalar xarid qilishda ham imkon qadar tarkibida bisferol tutuvchi paketlardan foydalanmaslikka harakat qiling. Ya'ni magazindan yoki o'sha o'zimizni oldingi ko'p martalik materiallardan tayyorlangan sumkalardan foydalansangiz ham bo'ladi yoki qog'oz paketlardan foydalansangiz bo'ladi. Va bu paketlar tarkibida bisferol tutishi orqali sizning organizmingizga to'g'ridan-to'g'ri zarar bo'layotgan bo'lsa, bu paketlar tabiatga chiqib ketishi orqali tabiatda chirimaydi, uzoq vaqt saqlanib qoladi va bu yana bir marta zararga sabab bo'ladi. Shu sababli qog'oz paketlardan foydalaning yoki ko'p martalik materiallardan tayyorlangan shu o'zimizning eski sumkalardan foydalansangiz ham bo'ladi xarid qilish chog'ida. Va bolangizga, chaqalog'ingizga xususan oziq-ovqatlarni bunday tarkibga ega bo'lgan plastmassa idishlardan berishdan saqlaning. Konservalangan mahsulotlarga keladigan bo'lsak, olimlar hozirgi kunda izlanish olib boryapti. Germetikligini berkitish maqsadida konservalarni bisferol tutuvchi o'sha epoksid smolasidan emas, balki boshqa mahsulotlardan foydalanish to'g'risida ish olib borilyapti. Lekin hozircha epoksid smolasidan foydalanilib turibdi. Shu sababli konservalangan mahsulotlardan yeyishdan tiyilishingiz ma'qulroq. Agar konserva olishga zarurat bo'layotgan bo'lsa, shisha idishda, ya'ni o'zimizning bankalarga yopilgan konserva idishni olish maqsadga muvofiqroq sanaladi. Odatda bisferol tutmaydigan idishlar yoki paketlar, boshqa narsalar eko yoki bio ko'rinishida markirovkalangan bo'ladi. Shulardan ham bemalol ajratib olishingiz mumkin. Ma'lumotlar sizga foydali bo'lgan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ysangiz, yangiliklardan birinchilardan bo'lib ogoh bo'lasiz. Videoni boshida aytib o'tilgan savolimiz bo'yicha qanaqa fikrlaringiz bo'lsa, bemalol sharhlarda qoldiring. Ya'ni salomatlik jihatidan siz nimani xavf deb baholaysiz? Keyin va bu mavzuda ham to'xtalib o'tamiz. Omon bo'ling.